Sizga ko'rsatishni boshlayman. Mana bu отбеливающий krem SP. Mana bu holatda zakaz qildik va buni mana ishlatib ko'ramiz. Qarang, qanaqa ko'rinishga ega ekan. Mana qo'limizga surtamiz. Bu oqartiruvchi xususiyatga ega. Qo'limizda farqini ko'ramiz hozir surtib ko'rganda. Hidlari ham такой приятный, yoqimli ekan. Vau, qarang, haqiqatdan farqini bildingiz. Qanaqa oqartiruvchi krem ekan. Bu yuz uchun. Qo'limni qarang, surtgan joyi qanaqa bilinib qoldi rangi. Tavsiya qilaman sizga ham shunaqa kremlarni zakaz qilish uchun bizni hamkorimiz bo'ling va Faberlikda biz bilan birga ham go'zal bo'ling, ham chiroyli bo'ling, hamda daromad oling. Mana.